Ey, rosa yaxshi ko'raman shu erimni, ey. Hozir qaylar, menga shuncha narsam bor, lekin yana shunaqa narsalar olib berdilar. Rahmat Olib berdilar sizga. Dema, Shahlo. Ha. Qalam chiqarg'ichga kiruvdik. Shuncha odam bor ekan, qattiq japaymi, qovog'ing solmen deb shuncha narsa olib olding. Yaxshiyam odam ko'p ekan shu yerda. Bitta gap aytsam, urushmaysizmi deyolmayman, chunki uradigan ishda u qalam archigacha yo'q ekan u yerda. Faqat yo'qligi uchun просто kiribdi deb o'ylamasin deb shuncha narsa olibmanda. Atigi 1 225 000 bo'ldi, xolos. Tush, avtobusda ket. Ha? Tush, avtobusda ket. O'sha qaysi avtobus borishini bilmayman. To'xtang, yurmang, yuring, Qalamarchigacha olib yuring. Bor. Qalamarchigacha olaylik. Qalamarchigacha kerak o'zi, bulardan ko'ra u важный roq. Jentraga.